Bu sinfdoshlarni starsda bo'lib bir yig'masam, hammasi o'zi bilan o'zi bo'lib ketdi. Albatta, menda hamma rasmlar bor. Qayerdasan, Bahrom? Ofisga kelsang, sinfdoshlarni yig'ish rejasini qilardik. E Baha, tez kir, gap bor. Baha, do'stim, bormisan? Mashina zo'r-ku, qoyil, doimgidek hamma narsaning eng yaxshisi senda. Ha, dvijuxadamiz, Elyor. O'zing nima bilan bandsan? Haliyam kompyuter bilan o'rtoqmisan? Hech tinch yurmasan-da, Bahrom. Yur, ofisga chiqamiz, o'sha yerda gaplashib o'tiramiz. Mashinani tekislab qo'ya, chiqamiz. Vaqtning o'tishini qara, bir pasda 30 ga kirib qo'yibmiz. Yigitlardan uylanmagan 2 kishi qoldi. Qizlarni hammasi erga tegdi shekilli, a? Qizlardan Munisa turmush qurmadi hali. Yo'q-e, haliyammi? Akbarni kutyaptimikin? Ha, menimcha ham Akbarni kutyapti. Singillari turmushga chiqishdi. U esa sadoqat bilan yorini kutyapti. Yorini? Ha, Akbar qamalishidan avval ularni fotiha qilishgandi. 4 yildirki kutyapti. Oz qoldi. Adolat qaror topib chiqib qoladi.